1.6, 2010 yil, to'rtta yumshoq, почти salgam yangi balonlari bilan mana shunaqa joylarni qidirib olgan joylari bor ekan. 2600 dollar kami ham bor degan joyga ketadi. Shu 50% краска si bor, qadrdonlar. Oldi ustidan o'zi almashgan ekan. Rezinkani tagidagi nimalarni, стойка larni ko'rib chiqdim, hammasi butun turibdi. Bitta mana shu ustidan almashgan ekan. Mana shu joyga kaltak bo'lgan hisobiga ustidan o'zi almashgan ekan. Borini boshida aytib qo'yapman, ma'qul kelsa olasizlar, negativ kerak emas. Nima negativ, unchalik qattiq gapirib qo'ymaylik, lekin moshina puliga arziydi. 2600 dollar kami bor, jicha o'tib ham berishadi. General давление chiqadimi menga, chiqmaydimi? Chiqadimi? Variantchi? Variantga bermaysiz a? Variantlar ko'p adashtiryaptida. Uyimni oldida moshinani olganimga "Moshina siznikimi, variantga berishyaptimi?" deb. Variantga men o'zim moshinamni beraman, o'zim moshinam emas bu. Bu haligi reklamadan kelgan. 1.6, 2010-yil, gidravlika, простой holatda. Пробег i qancha bo'lgan buni? Yurganmi, yugurganmi? Uchib ham turganmi har zamonda, og'a? Kaliti qo'yinchi, qani? 311 000 ekan, a? 311 000 balki родной пробег idir buni. Xo'p, 2010 yil. Og'a, yurish turishda nima ayb bor buni? Yo'q, a, xudo xohlasa. Bo'ldi, bagajni oching, kapotni oching, ko'rsatamiz. Краска si 50%, et betlaridan mayda chuyda bor deyapsiz. Haqiqatan ham родной joylari ham borga o'xshayapti. Jali полный краска emas ekan. 1.6 oqda yurgan ishqibozlari bo'lsa, mana sizlarga gidravlikasi bor, delkro akkumulyatorlari bor ekan. Holatlari yaxshi. Mana shu ustirini o'zi almashgan ekan. Endi hali borini boricha aytib qo'yyapman. Kelasiz, ko'rasiz, ma'qul kelsa, qadrdon, лайк, подписка bosib olib ketsangiz bo'laveradi. Salon holatlari ham shu простой. Shu bir 50 dollar, 100 dollar mehr berib yuborish kerak ekan, xolos, avvaliga jicha. Bir yuvib, tozalab, tayyorlab. General давление si прямо egan o'zini chiqadimi? Chiqadi. Metan gazi срок i yangiroqmi chiqib? Temir ekan, ha, yangi ekan. 2033 gacha buni срок i nechigacha ekan? 32 mi, 33 ekan, ha, yaxshi ekan. Xo'p, telefonlashasizlar, kelasizlar, ko'rasizlar, ma'qul kelsa, qadrdonlar, olib ketasizlar. Сразу narxlarini boshida aytib qo'yapman, qiynamaslik maqsadida sizlarni hali. O'zim ham bir xil videolarni ko'rsam qiynalaman, to'g'risi. Shunaqa narxlarni cho'zib aytsa, shuning uchun ko'p aksariyat videolarimni narxi сразу aytiladi, bosh aytiladi. Лайк, подписка bosib yuboringlar bo'lmasa. 2600 dollar o'tib beriladigan joyi bor. Savdolashib olsalaring bo'ladi, variant yo'q. Qolganini kelishlaring bo'ladi. Barter bor, arzonroq mashina bo'lsa qilaveradi. Bo'ldi, gap yo'q. Qadrdonlar, bosinglar bo'lmasa. Mana bir oltilarga.